Men ko'p vaqtlar o'zimcha o'zaro mehr oqibat haqidagi gaplarni shunchaki ertak deb yurardim. Odamlar har biri o'zicha taqdirini yaratadi. Bir-birlarisiz ham bemalol o'z holicha yashayveradilar deb o'ylardim. Ya'ni hech kimning hech kim bilan ishi bo'lmasa ham kuni o'taverardi derdim. Lekin taqdirning g'aroyib hikmatlari bor ekan. Aynan shu taqdir meni bir odam bilan uchrashtirib, fikrlarim va qarashlarimni ostun-ustun qilib yubordi. Ajoyib, sodda dil, halol bir odam. Kemayib qo'yding. Erkin aka, bilasiz-ku, ishlarim ko'payib, o'zimni ortmay qoldim. Ish ado bo'larmidi. Ayayni tobi yo'q, kasali jiddiy. Seni tez-tez so'raydi. Seni ko'rsa axir kayfiyat ko'tariladi. Erkin aka, o'tgan oyda xizmat safari bilan viloyatlarga chiqib keldim. Shu sabab aybga buyurmaysiz. Majid, sen bizga keraksan. Qanday tushuntirsam ekan, ha? Sen bizga keraksan. Bilaman, Erkin aka, bilaman. Tezsiz kelib tur. Xo'p, albatta. Kattagina bir hovlida faqat o'zlari yashaydigan bu chol u kampirga nega bunchalar kerakligimni hech tushunmas edim. Chol u kampir yolg'iz bo'lgani uchun zerikishsa kerak deb o'ylardim. Lekin bir kuni boshqa narsani sezib qoldim. Erkin aka, ko'p kitob o'qiysiz. Endi bolalikdan odat bo'lib qolgan. Bir yilda nechta kitob o'qiysiz? Bir yilda shu 30 tacha bo'lsa kerak. Demak, 10 yilda 300 tadan ortiq kitob o'qir ekansiz. Ko'proq, ko'proq. Endi kitob o'qisang uni zavqi bo'lakda. Boshqa bir dunyoga kirasan. Boshqa bir olamga sayohat qilganday bo'lasan. Turfa xil taqdirlar bilan to'qnashib, har xil kayfiyatlar bilan yashab o'tasan. Ayang ham kitob o'qishni yaxshi ko'radi. Ba'zan o'qigan kitoblarimiz haqida gaplashib qolamiz. Soatlab. Yo tavba. Mening yoshligimdagi suratim bu kitobni ichiga qanday tushib qoldi? Qiziq. Juda ham qiziq. Erkin aka, men tushuna olmayapman. Mening suratim bu kitobning ichida.
Bu senin suratın emas. Bu başka. Unda nima? Bu yakka yu yolg'iz o'g'limizning surati. Sizning o'g'lingiz? O'g'lingiz bo'lgan. Bo'lgan. Orzu armonlarimiz ham bo'lgan. Shodliklarimiz ham bo'lgan. Qayg'ularimiz ham. O'g'limiz ham bo'lgan. Bo'lgan. Unga nima bo'lgan? Afta halokat sabab o'g'limizdan ayrilib qolganmiz. Erkin aka, meni kechiring. Dardingizni yangilab qo'ydim. Yo'q. Odamda eskirmaydigan dard bo'ladi. Ming yilda ham eskirmaydigan dard. Men sizlarni doim yolg'iz bo'lishgan deb yurardim. Endi tushungan dursan. Nega biz seni shunchalar yaxshi ko'rishimizni? Nega doim seni ko'rgimiz kelishini? Qara. Juda o'xshaydi. Yuzing, hatto ko'z qarashlaring. Birinchi bor ishxonada ko'rganimda seni yuragim orqaga tortib ketgan. O'g'lim keldi deya oyoqlarim qaltirab, hatto bergan salomingga alik ham olmay, tilim aylanmay qolgan. Keyin beixtiyor o'zimga kelib, Abdurahmon, o'g'lim deb yuborganman. Sen shunda tushunmagansan. Qayerdan ham tushunarding? Chunki sen bu narsalardan xabaring yo'q edi-da. Gap bu yoqda ekan-da. Birinchi marta meni uyingizga yetaklab kelganingizda ayam men bilan ko'rishganda o'zimda bir o'zgacha hisni tuyganman. Ayangni sen bilan uchrashishga ancha tayyorladim. Ancha. Quyib qo'ygandek bir yigit ishxonamizga keldi. U bilan tanishdim. Senga ham bir ko'rsataymi deb aytsam, ancha paytgacha ayang o'ziga kelolmay qo'rqib yurdi. Bekor aytibman bu gaplarni deb. Aytmasam durust bo'lardi deganimda bir kun ayang o'sha yigitni olib keling uyga dedi. Keyin ayangni sen bilan uchrashishga tayyorladi. Rasmlarini ko'rsatdim. Ishxonada bayramlarda tushgan tasvirlarni ko'rsatdim. Esingdami? Bir rasmga tushaylik deganim. Shuning uchun edi. O'sha rasmlarini ko'rsatib, ayangni ko'zini tayyorladim. Keyin sen bilan uchrashtirdim. Oyog'i senga ma'lum. Bir yildan buyon ayang seni endi ko'rmasa turolmaydigan bo'lib qoldi. Shuncha gaplar bor ekan, nega menga buni ertaroq aytmagansiz? Bu bizning dardimiz. Dardlar yashiriladi. Seni har gal ko'rganimizda ko'nglimizdan nimalar o'tishini endi tushungan dursan. Erkin aka. Men dadamdan erta ayrilganman. Onam ham men ulg'ayib, uylanib, uyli joyli bo'lganimdan so'ng
rohatimni ko'rmay olamdan o'tib ketdi. O'zimni g'irt yetimday his qilaman. Shuning uchun siz menga otam bo'ling. Ayam esa ona. Majid, bu bizning ko'nglimizdagi gap. Mening ham ko'nglim yarim ota. Bu dunyoda bag'ri butun odamning o'zi yo'q. Mehrli odamlar bir-birlarini kemtik ko'ngillarini to'ldiradilar. Taqdirning shunday ishlari bo'lmasa, seni menga, meni senga uchrashtirarmidi? Keng dunyoning qaysi bir joyida yashab turib, bir-birimizni ko'rmay o'tib ketishimiz mumkin edi-ku. Bilasanmi, Majid o'g'lim? Ayang bilan biz seni tez-tez ko'rib tursak bas. Shuning uchun ko'p aytardim-ku, sen bizga keraksan deb. Ota, shu topda bir narsani o'yladim. Sizlar menga keraksiz. Juda keraksiz. Juda. Rahmat. Shundan keyin bu dunyodagi hamma odamlar qaysidir ma'noda bir-birlariga qanchalar kerak ekanini tushunib yetdim. Faqat buning uchun ular bir-birlarining ko'ngliga yo'l topishi kerak ekan.